Avval xabar berganimizdek, 1-3 noyabr kunlari Samarqand shahrida madaniyat va san'at obyektlaridagi inklyuziv muammolarga jamoatchilik e'tiborini qaratish, shuningdek sog'lom turmush tarzini ommalashtirish va O'zbekistonda sport tizimini rivojlantirishga qaratilgan xalqaro xayriya marafoni Samarkand Health Marathon bo'lib o'tdi. Keng miqyosli musobaqada 23 ta mamlakatdan 1100 sportchi va havaskorlar ishtirok etdi. Bir qator xalqaro tashkilotlar, idoralar va vazirliklar, moliyaviy institutlar, shu jumladan ATV, Sanoat qurilish bank xodimlari ham yarim marafonda o'z kuchlarini sinab ko'rishdi. Yarim marafon 21, 10 va 2 kilometrlik masofalarga bo'lingan holda o'tkazildi. Sanoat qurilish bank xodimlari nafaqat qisqa va o'rta masofalarni, balki eng qiyin deb tan olingan yo'nalishni bosib o'tishdan ham qo'rqishmadi. Несмотря на то, что у нас образ жизни сидячий, работаем много, стресс. Ofisda biz juda ko'p o'tirgan holda, bino ichida qog'ozlar bilan ishlashimizga qaramay, biz ham faol turmush tarzi tarafdorimiz. Bugun biz uchun katta bayram, yugurish va sport bayrami. Ushbu go'zal kunda o'z misolimizda barchaga faol harakat zarurligini ko'rsatib, shunga chorlamoqdamiz. Axir faollik sizda yangi g'oyalar paydo bo'lishiga olib keladi va ularni loyihalashtirib, kelajakda amalga oshirishga harakat qilasiz. Ushbu ajoyib tadbirning tashkilotchilariga tashakkur. Yugurish imkoniyatini bergan yarim marafon uchun rahmat. Samarkand Health Marathonning homiylaridan biri bo'lgan Sanoat qurilish bank ushbu xalqaro tadbirda alohida o'z xizmatlarini ham taqdim etdi. Marafon doirasida SKB Junior aksiyasi tashkil etildi va 12 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun plastik kartalar bepul berildi. Endilikda SKB Junior bankning yangi xizmat turiga aylanadi. Ushbu aksiya Butunjahon jamg'arish kuni doirasida o'tkazilayotgan tadbirlar sirasiga kiradi desak ham mubolag'a bo'lmaydi.